Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yangi o'yinimizga start berdik. Bu o'yinda bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 9290 ta. 5 ta bilet olganga bitta, 10 ta olganga 3 ta bonusi bor qo'shib beriladi. Bir kishiga 20 tadan ko'p sotilmaydi. Maksimum 20 ta olishingiz mumkin. Bu o'yinga qo'yilgan prizlarimiz: главный prizimiz BMW M5 Competition F90 2022 yil, narxi 110 ming dollar. Pulni olmoqchi bo'lsangiz, puli beriladi. Bundan tashqari ikkita 60 ming dollar, 15 ta 2000 dollar va 100 ta 500 dollarlik pul prizlari ham bor. Bu prizlarimizdan tashqari boshida sotilgan 500 ta biletlar uchun ham отдельный sovg'alarimiz bor. Sovg'alarimiz 10 ta 10 ming rubl, 20 ta подарочный bilet va Ilhomjon Pardayev prizi. 500 talik o'yin shartlari oddiygina: mana shu o'yinga hozirdan bilet olsangiz, boshida sotilgan 500 ta biletlar orasida o'yin o'tkazib, o'z sovg'alarimizni topshiramiz. 500 talik o'yinda qatnashgan biletlar katta o'yinda ham qatnashadi. Sizda bitta emas, ikkita shans. Bilet xarid qilish uchun telefon nomerimizni kommentariyada qoldiramiz. +7 929 512 45 45 nomerni сохранить qilsangiz, WhatsApp, Telegram, Imo bor. Uchalasi ham ishlaydi. Karta nomerlar kerak deb yozsangiz, operatorlar hamma karta nomerlarimizni jo'natadi. O'zbekistondan ikkita kartamiz bor Zulfiya nomida, Tojikistondan ikkita karta Vohidjon nomida, Rossiyadan kartalar bor. Sizga qaysi davlat kartasi qulay bo'lsa, o'shanga 3000 rubl o'tkazib, chekini jo'natsangiz, bilet yozib beradi. Do'stlar, o'yin Moskvada, mashina Moskvada, lekin siz xohlagan davlatdan o'yinga qatnashsangiz bo'ladi. Bitta joy, mashina olaman desangiz, kelib Moskvadan o'zingiz olib ketasiz. Pulini olaman desangiz, pul uchun kelish shart emas. Pulini vatanga jo'natib beramiz. Faqat 1% bank haqi o'sha sizni priz pulingizdan to'lanadi. Eslatib o'taman, do'stlar, bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 9290 ta. 5 ta bilet olganga bitta, 10 ta olganga 3 ta bonusi bor qo'shib beriladi. Bir kishiga 20 tadan ko'p sotilmaydi. Maksimum 20 ta olishingiz mumkin. Prizlarimiz: главный priz BMW M5 Competition F90 2022 yil, motor 4.4, 625 ta ot kuchi. Pulini olmoqchi bo'lsangiz, puli beriladi. Narxi 110 ming dollar. Bundan tashqari ikkita 60 ming dollar, 15 ta 2000 dollar, 100 ta 500 dollarlik pul prizlarim bor. Do'stlar, biletlar sotuvda, hammaga omad.